Vaqtimizda ichki ko'rinishi mana suvga chidamsiz deganimiz mana shu. Mana chang pang oladi bu. Shuning uchun suvga chidamsiz hisoblanadi. Bu changni qaranglar, qanday kirgan. Tasavvur qilinglarda, qayerlarda ishlagani. Platalari. Xo'p, mana plata, bu ishdan chiqqan platamiz. Kuygan plata. Xo'p, bu yangi platamiz. Bu yangi platamizni, xudo xohlasa, bunga o'rnatishadi. O'rnatib, xudo xohlasa, zondini ham yangilab, do'stimizga chiqarib yuboramiz. Bizda servis xizmatlarimiz bor. Kimga kerak bo'lsa, murojaat qilinglar. Assalomu alaykum, do'stlar. Bugungi UZI apparatimizni sozlab bo'ldik. Ularga nima nima ish qildik. Asosiy plata bilan zond kuygan. Ikkalasi ham ishdan chiqqan bu, уже мусор bu. Faqat buni ikkita detalni ishlatsak bo'ladi. Knopkasi va mana bu asosiy platani anavisi zond bilan ulaydigan joyini ishlatsak bo'ladi. Qolgani брак bo'lgan. Sababi buni asosiy omillari, xo'p, zondni kuyganni hisobiga uzoq vaqt ishlatib turishgan. Ishlatib turgan hisobida bu yer ham kuygan. Bu asosiy signal beradigan platani chiyillaydi. Chiyillaganda bu degani замыкание berdi degani. Замыкание berdimi, сразу o'chirish kerak. Asosiy bunda mana zond ishdan chiqadi. Bu ketadi. O'ldi bu, mana. Ketdi. Ana shu tushib ketsa ham zondni ichi yopilib qoladida, plataga замыкание beradi. Ichida ikkita temirchasi bor, ovoz chiqarib turish uchun. Va bu qaytarib oladida va ekranda namoyish qiladi. Shuning uchun ультразвуковой yoki звук chiqaradigan joyi bir-biriga yopishib qolgan taqdirda ham замыкание beraveradida, shundan buziladi. Xo'p, apparatimiz mana ishlayapti. Mana запись ga qo'yib qo'yganmiz. Yangi zond mana va yangi platani qo'ydik. Mana apparatchamiz chekki-chekki ishlayapti. Plata o'zimizdan. Bu bizda har bitta apparatda, hatto T1 va konditsionerlarni ham запчасть lar bizda bor. Agar shunaqa muammolar bo'ladigan bo'lsa, biz yangilab beramiz. 2 yilgacha garantiya va servis xizmatlarimiz bor. Faqat o'zingiz kuydirib, o'zingiz yiqitib buzmasangiz bo'ldi. Qolgani o'zi заводской брак lari yoki ularni biz almashtirib va tuzatib beramiz. Do'stlar, biz bilan qolinglar va bizdan apparaturalarni olinglar. O'rgatish, servis xizmatlari bizda bor. Biz 6 yildan beri ishlab kelyapmiz. Joningiz omonligingiz sog' bo'lsin.